Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana men Davron. Hali ham Barselona shahridaman. Ya'ni ko'rib turganingizdek Barselona futbol klubi blogidan keyin bugun kunda davomini Barselona shahrini blogi sifatida olaman. Barselonaning eng chiroyli joylariga sizlar bilan birga sayohat qilaman. Men bilan qoling, bugun yana qiziq bo'ladi. Barselonada 1987 yildan boshlab avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yilgan. Bu avtobuslar odatdagi jamoat avtobuslaridan farqli o'ralov. Bular turistlar bilan ishlaydi, ya'ni sayyohlar uchun ishlab chiqarilgan. Guvoh bo'lib turganingizdek, avtobus ham keldi. Turli xil tillarda va Wi-Fi ham bor. Shu yo'nalish bo'yicha mana harakatlanamiz bugun. Futbol klub Barselonadan endi shaharga yo'l olamiz. Yaxshiroq joyga joylashamizda. Mana harakatimiz shu yerda boshlanadi. Barselonaning eng muhim joylaridan bittasi Rambla degan markazi bor. Bu yerda ajoyib atmosferasi bilan ajralib turadi boshqa joylardan. Mana insonlarni ko'rsanglar bo'ladi. Butun shahar shu yerda yayraydi. Nomi Rambla. Agar Barselonaga kelsanglar, shu yerda kuningizni o'tkazsanglar ham zerikmaysizlar. Ajoyib haykal va qushlarga don berishyapti insonlar. Hozirgi bu turimiz haqida ozgina ma'lumot berib o'taman. Avtobuslar bilan bog'liq. Avtobus hozir aytganimdek 1987 yildan beri avtobus turlari bor. Bular 3 ta liniyada ishlashadi, ya'ni 3 ta yo'nalish bo'yicha harakat qiladi. Birinchi yo'nalishi shu ko'k yoki g'arbiy yo'nalish, keyin qizil yo'nalishi bor va albatta yashil yo'nalishi ham bor. Sizga Barselonaning qaysi joyi ko'proq yoqsa tanlab shu yo'nalishni almashtirsangiz ham bo'ladi. Bir kunlik chipta 30 yevro turadi. Butun shaharni qoplaydi bu yo'nalishlar, ya'ni bundan olsangiz butun shaharni aylanib chiqsangiz bo'ladi. 2 kunligini olsangiz maslahat beraman. Barselona shahriga kelsanglar, Barselonada 3 xil yo'nalishda binolar ko'rsanglar bo'ladi. Ya'ni yo'nalish deganda 3 xil san'at turidagi yo'nalish binolariga guvoh bo'lasizlar. Birinchisi Art Nouveau, ya'ni yangilik, yangilanish san'ati, ikkinchisi Modernista, ya'ni zamonaviy san'at turlariga kiradi. Hozir bittasidan o'tib ketdik. Bu Gaudi asarlari, ya'ni Gaudi buyuk me'mor hisoblanadi va Gaudini bu yerda juda ham ko'p me'morlik asarlari mavjud, aynan Barselonada. Davom etamiz. Haqida ozgina bir qiziqarli ma'lumot bor. U o'z davrida yasagan binolarini insonlar juda hurmatsizlik bilan qarashgan ekan, chunki uni yasagan binolari ko'proq tosh, bu san'at asari emas deyilgan, lekin mana hozirgi kunga kelib bu san'at asari darajasiga ko'tarildi. Bu nimani bildiradi? Gaudi o'zini davri insonlaridan ancha yil oldinda yashagan va shuning uchun agar sizga ham nimadir ish qilsangiz, kimgadir yoqmasa xavotir olmang, balki kelajakda sizni ham qanaqadir artist deb hisoblashlari mumkindir. Kim biladi? Barselonani yuragi hisoblangan bir Sagrada Familia degan joy bor. Shu Gaudi asari bu ham. Hozir shuni oldiga keldik va shuni ko'ramiz birgalashib. Do'stlarim, albatta juda ham go'zal manzara. Juda ham go'zal. Sagrada de Familia. Demak, rasmlarga tushib oldim. Buni atrofida endi avtobusga qaytamiz. Keyingi manzillarga boramiz. Bizning keyingi manzilimiz Guela.
Do'stlar, keyingi nuqtamiz Park Güell. Gaudi asarlariga to'la joy. UNESCO tashkiloti tomonidan qo'riqlanadigan joylar qatoriga kiradi. Hozir borganda sizlarga bu joyni ko'rsataman. Shahar go'zalligi yo'llar uch kerak. Shahar juda ham chiroyli. Ob-havo darajasi biroz issiq. Lekin juda ham yoqimli issiq. Güell parkiga kirish shu yerdan boshlanadi. Ko'rib turganingizdek, bino ko'rinishi shu Gaudi yo'nalishida, o'zining yo'nalishida qilgan. Bu juda yuqori joy, shahardan yuqorida. Hozir avtobusdan tushib, ozgina shu yuqoriga ko'tarildim. Mana ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli joy. Hozir bu yerda bir ajoyib rasm ko'rib qoldim. Ko'rib turibsizlar, bular zebralar. Lekin zebralar sher arslonni quvib ketishyapti. Bu haqida kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni qoldiringlar. Sizlarning fikrlaringiz men uchun juda ham qiziq. Mana do'stlarim, bugungi sayohatim o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan stadionga va shaharga bo'lgan sayohatimdan juda ham xursandman. Endilikda meni Janubiy Amerika mamlakatlaridan biri kutyapti. Xudo xohlasa u yerga borgandan keyin sizlar bilan chollashamiz.